Qırğızıstanda qırğızlar və türklər ortasında cancal çıxdı. Cancal 5-ci iyun günü hayit namazıdan sön kelib çıxan. Xabar qılınışçı, avvalgi qırğız və türk millətigə mansub ösmürlər ortasında müşləşu kelib çıxan. Cəbirlənganlardan birinin onası, Çolpon Aşırboyevanın aytışçı, onun oğlu və qarındaşıgə boşqa millət vəkilləri toqmoqlar bilan hücum qılgan. Malum qılınışçı, cəbirlənganlardan biri 2019 yılının 4 iyunida Bishkekdan Oroqdagi qarindoshlarnikiga mehmonga kelgan. Ertasi kuni janjal kelib chiqqan va u tan jarohatlari olgan. Shundan so'ng jabrlanganlarning qarindoshlari Oroq qishlog'i hududiga yig'ilgan va o'z noroziliklarini bildirgan. Ba'zi manbalarda aytilishicha, qishloqdagi turklarning uylariga hujum uyushtirilib, 12 ta uyning oynalari sindirilgan. Shuningdek, hovlilardan biridagi somon uyumi yoqib yuborilgan. Avtomobil va traktor oynalari sindirilgan. Har ikki millat vakillari o'rtasida janjal keltirib chiqarishga urinayotgan 25-30 kishi IIBning maxsus bo'linmasi tomonidan qo'lga olinib, avtobuslarda olib ketilgan. Janjal Chuy viloyatidagi Oroq qishlog'iga yondosh hududlardagi mahalliy aholi vakillarini ham bee'tibor qoldirmadi. Jumladan Janijer qishlog'ida bir guruh odamlar yig'ilgan va Oroqdagi millatdoshlariga yordam berishga shaylangan. Janjal kelib chiqqandan so'ng vaziyatni o'nglash uchun har ikki millat oqsoqollari yig'ilib, qishloqdagi masjidda o'zaro muzokara olib bormoqda. Oqsoqollar janjalni bostirish va kelgusida qayta kelib chiqmasligini ta'minlashga harakat qilyapti.